Tug'ilgan kuningiz bilan, rahmat kattakon, assalomu alaykum, Mohir aka, assalomu alaykum, Mohir aka, rahmat. Assalomu alaykum, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan, rahmat. Faqat juda ulug' uzoq bo'lsin, rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Kimlar bor, hozir ko'rsataman. Tabriklayman, ko'p yashang, rahmat. Kimlar bilan hozir? Happy birthday, happy birthday, thank you very much. Tug'ilgan kuningiz bilan, rahmat. Так, mana ko'rsataman kimlar bor. Ulug'bek Mana Hamid. Salom. Salom hammaga, o'rtoqlar, tuzumizga charchamasdan. Salom. Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'rtoqlar, mana nima bilan bir xil, qaranglar, mana hamma bilan bir xil. Ko'rsat. Он такой. Qizlar ham, bular ham bor. Ha, bugundan boshlab ko'chaga chiqolmaydi. Ikkalasiga ham, Valeriga ham bor. Вот, ko'rdinglar, hozir yana Valeriga ham bor. Вот, ko'rdinglar, hozir yana Dildor bilan Jamila kelishadi. Assalomu alaykum, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, otangiz yaqinlariga baxtli sog'lik. Rahmat, kattakon. Bahrayn cho'ta bugun o'zini yaltirmayapti. Yo'q, yaltiryapti. Nimaga unaqa bo'libdi? Nimaga? Yaltiramayapti. Я просто yaxshi. Yaxshi. O'rtoqlar. Ha, yaltirayotgan ekan. Voy onam. Allergiyaga qarshi. Да, mayli, shunaqa deylik. Tabriklayman, uzoq umr. Umring mana shunaqa narsadek shirin bo'lsin. Так, Dildora kelmadimi? Hoy keladi. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Happy birthday. May. Rahmat. Dildora opa, qachon kelasiz? Hozir yarim soat qilasam kamida. А что? Nima, что? Yarim soat qilasam kamida. Ular kelmasa uyatda. Зарядка 13%, tugaguncha qilaman. Nechaga kirdingiz? 18ga. Поэтому я прям заставила ее заходить. А. Ты уговорила ее? Kompyuterda turibdi, qo'yapsan. Kecha gaplashib Bizani съёмка miz bor deb bugun Dildor bilan. Kechalagan. Реально qiynayotgan borib ko'rdimda. One minute. Instagramda To'g'ri, xullas, biz прямой эфир qilyapmiz. Faxriyorov, tez anaqasiga kiringlar, akkauntga kiringlar, прямой эфир borda. Kimlar bor siz? Mana. One minute. Rayhon. Mening ko'rsatingizda. Chaynab o'tirgan ekan. Qaysilar четко hammasi. Atmosfera shunaqa, вот прямой эфир. Tez kiringlar, прямой Tug'ilgan эфир. bilan rahmat. Nimaga biz guruhidan tark etdingizlar? Shunchaki. Happy birthday to you, Muxtor aka. Thank you for marrying me. Oh. Faxriyor marry me deyishyapti. Просто kimdir u bilan. Okey, tayyorlaning. Dokumentlar. U Koreyada u. Ha? Koreyada u degan. Nima degani? Marry me egasi. Наглый yuzi. Hazil, hazil, hazil. Ya, Buni nikini aytib qo'yapti. Да. To'g'ri, san nima? Sen o'zingchi? Voy, zo'r chiqding. Rashk qilmaysanmi? Ha. Sanchi buning? To'g'ri, bitta. Hazırlasam через Amelia. Dam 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 dam. Qizim, mani xaridorlarim. Okey, marry me. Oo, что-то. Assalomu alaykum, aka, Abduhamid aka. Ko'payib ketib qolsa, ko'payib ketib qolsa. Anaraka, Anor opa, assalomu alaykum. Akkaunting ko'tara olmay qolsa. Mamba bor. You marry me. Oh, yeah, no. И, Bat, Faxriyor. Man gapirib beraman shunga siz. Nima? Komandaga odam olasizlarmi? Yo'q. Ha, ko'payib ketib. Boshqa komanda odam oladi. Futbolli komanda. Aka, Futbolliklar bo'lsa olaveradi. Meni Emas, o'rtoqlar, komandaga olmaydi bular. Agar anaqa bo'lsa, kastingga boringlar. Точно oladi. Qayerga boringlar? Baxtiyor aka. Siz Ozod bizadan emas. Ozod qayerdan biza bilan emas. Kimdir o'tiribdi. Qidirgan. Так, qayerdasizlar? Bizlar bilmiyorum. Деньги Tajikistan ham hammasi. Ingliz tilini bilasizmi? I don't understand. Да. Hozir yana bitta tekst bilaman. I would like a glass of cola, please. Assalomu alaykum, брат, с днем рождения тебя. Thank you, bro. Assalomu alaykum, брат, с днем рождения. Nima, bo'yingiz necha? Bo'yim 170. Nima? 170 bormi bo'yim? Keti. Yo'q. Yo'q, точно 68. 176. Yo'q, 170. 176. 76. Mana bunaqa 76. 176. 80 emas. 80 yarim. 179 yo 178. Oxiriga tashlaguncha 175. Practice qachon yechasiz? U ishoninglar, damni yechishim kerak edi. Lekin vaqtni cho'zib qolganim uchun keyin bitta oldin zubib borardim. Xullas, menga uncha yoqmadi. Jahongir akani oldilariga bordim. O, прямой reklama что ли? Alimardon zo'r deb bering. Zo'rsiz. Jahongir aka necha pul berdi? Bilasanmi bu reklamang uchun? Mani reklamam berdi. Anvar aka qanday keldilar? Yo'q, hali kelmadilar, yo'ldalar. Да. Shuncha gapirib o'tirgan kim? Yangi qo'shiq chiqarasizlarmi yana yangi yilda? Yo'q, yangi yilga manimcha chiqarmaslik kerak, lekin уже sizlarga sekin типа yaqin kunlarda yozdirib olamiz и типа ni qilamiz dedi. Roliklar. Hammaga assalomu alaykum. Charchamadinglarmi? Baxtiyor Cho'ngu, Shahzoda seni sevaman deb berish. Shahzoda sizni O'rtoqlar, Faxriyorga anaqaga o'xshayman desam, ishonmaydi. Nima edi? Maktabganimiz. Nimani? Ana shu. To'xta, bittasi bor edi. Anvar aka, ananga o'xshaydilar. RMga. Ya, unga emas. Namjunga. Man aytadiganim u qismi edi. Taehyung. Taehyungga o'xshaymanmi? Taehyung. O'sha nasib qilgani yaxshi. Rayhon baribir Kim ko'proq? To'xtanglar, Anvar aka RMga o'xshasalar bundoq qilinglar. Namjun. Bilganlarga. Taehyungga o'xshasam yurakcha tashlaylar. San'at yo'q ekan. Yo, yurakcha по-любому tashlaydi. Yurakcha tashlaylar. Yo'q. Koreysini bilasizmi? Kujamaya. Anasi yo'q. Anaqasi yo'q. Kelin bilan. Bu dildor kirdi. Dildor. Dildor chop tez. Anvar aka nechinchi yilsiz? Anvar aka Sizlardan ozgina kattaman bu. Ozgina emas, bu 2009 u ozgina. Bu ozgina katta ekanman. Sizni sevaman. Aynan to'rtingizga o'xshaysiz. Mana Taehyung. Zati katta harfda yozishim mana sizlarga. Yen Junga o'xshaydilar. Mana shu noto'g'ri yozdingiz. O Yenju. Yo'q, ismini aytmaydi. Mana o'tir, qara, anaqa qilyapti. Vaqtingni charatadi. Mana bunaqa ko'p. Bilazarat kam-kamda. Yamunyani boya ko'rsatinglar dedinglar, hozir ko'rsataman. Это Yamunya. Может, это? Это Raya Farmanqulova. Yarayami? Yo'q, Raya Farmanqulova. Блин, man mannikini bilmaysan. Yo'q, u ani deganiga. Buni yosh ko'rinishini siri nimada bizga ham o'rganyapti. Bunaqa yosh ko'rinish siri nimada? Sanga savol. Yosh ko'rinish. Bilaman, menga aytishgan u, mayli, sanga. Rayhonga o'xshab denta qilsanglar. To'g'ri qo'pol. Mana ikkita go'zalinalar. Dilor qana, Dilor yo'lda. Dilor Alimardon zo'r. Qalbida. Ha, kelishadi. Dilor qalbida. Faxriyor aka o'xshaysiz. Balkim odam o'xshaydi. Yana qo'ying, Instagramga tashlab. Biz necha? 2007. Javob ko'pda. Manga Kimsan? O'xshaysiz. Men unaqa narsa olib tashlayapti Instagram. Uzoq tursin, uzoq bo'ladi. Ne? Yo'q. Ha, yaxshi. Olov qilsang, olov bo'ladi. Savollar bormi? Savollar bering. Yurak chiqib berar ekansan. Ko'rinmayapti. O, Xo'p. Ikkalamiz turimiz, yuringlar. Так, hozir qilaman. Bittanglar, menga har doim Vaqt tayyor tursa. O'g'irlagan. Tayyor. Да. Просто odam qarab o'g'irlagan. Kim bu? Yana ba'zi. Так, Faxriyor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Ashula ham bir Kirgan baxtli bo'ling, rahmat. Ruhiy kelmadimi? 18ga kirdi. Yes. Nima, biz guruhdan ketdinglar. Ketgimiz keldi va bu bizni qarorimiz bo'ldi. Hamid aka ham bering. Akalar qayerda? Nima? Sevgan odamlar biladi. Qayerda qizuv? Yo'lda kelyapti. Съёмка deydi. Anvar aka, nega yilini aytmaydilar? I don't understand. Koreyaga borishni, tug'ilgan kunda niyat qiling, nima niyat bo'lsa, amalga oshsin. Unaqa narsaga ishonmayman. Lekin Koreyaga borish niyat bor, конечно. Salom, yaxshimisiz? Zo'r. Ali Mardon zo'r dedi. Ali Mardon aka, zo'rsiz, ishoning. Mucha zo'rsizlar, rahmat. Siz bormi? Men hech ko'rsatmaysiz просто. Да, bor. Qaranglar, зарядка m 8% qolibdi. Hozir arpa oldim. Qo'shib Зарядка m 7% qolibdi. Xullas, bir qolganda o'chaman. YouTube'dan qil qo'yganimi? Yo'q. YouTube'dan qil, YouTube'da ochadi. Зарядка m yo'q. Xo'p, menda YouTube bor-ku, YouTube'dan ochib olganman-ku nima? Nimadan qiling? Просто hozir hech kimga e'lon bermadim. Mana shuncha odam kiradi. Ha, okey. Faxriyorga tabriklayman Yana Samarqanddan. o'zing bilasan. Hop, aytaman, hop, tugasin. Anvar aka, siz Hop. Dilara, telefon. Qo'y bo'lib, qo'y bo'lib. Qo'ydan 5 minutdan keyin gaplashamiz. Tilami? Nima edi? Uning Ovoz gapirdi. Tila aytganda. Aylami? Effekti bor, nogiron odam oshadi. Tila nima? Qancha dedi armiz Ishga birinchi. Yo'q, qo'yadi. Ko'p bo'lmadi. To'yda olib tashladi. To'g'risi, armiya emas, bilmayman. Keyin. No, просто man ham yozganman, ham o'qing, hisob qilib. Iltimos, menga maqtanib yuring, bo'ling, maqtanib yuring. Yo'q, Ismingizni ayting. Tushuntirdim. Так, intervyu bering. Intervyu bering, sen koreys tilini o'rganish niyatingiz bormi? Наверное, yo'q, chunki английский ni hali yodlashim. Qo'ydan olib beraman, bo'ldi. Jonli efirni nima uchun qilasiz? Нормальный narsa bo'lsin-da. Odatda nima uchun qilishadi? Kerak emas. Tushunmadim. Yashil qo'yib. Bo'ldi, man hayot. Salom, Dildor eri. What is it? Dildora umr yo'ldoshi deydi, qaytyapti. Unaqa. Yolg'on ma'lumot. С днем рождения, всегда оставайся таким же красивым, как Чонгу. Почему не как Faxriyor? Hamid kirdi. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, Faxriyor aka, rahmat. Сердце bilan qilaman. Так, qanaqa qiling? Bunaqa qiling, bunaqa qiling. Bunaqa qiling. O'rningdan turib quyoncha bo'ldi. Zo'r. Rayhon quyonlarni biladi. Nima degan? Mana tushunmadim. Наши забыли. O. Tushunadigan qilib. Tushmaydi. Yaxshi emas. Ha, Alimardon aka, nima qolyapsizmanda? Sevaman. O'zi hamma narsa aytdim, yana so'rayaptilar nimadir. Necha yoshda uylanmoqchisiz? Endi, конечно, bu niyat, endi peshonaga yozilgani bo'ladi. Наверное, где-то 22, 23. Yaxshi, tayyor turing. Tezroq voyaga yetinglar degan. Alimardon aka, siz nima deb o'ylaysiz? 22, 22 yaxshimi, Alimardon aka? Nima deb o'ylaysiz, aka? Xorazmga kelasizlar. Keling, Bu isib ketdi, ishoninglar, kulaverib. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, assalomu alaykum. Sochingizga qilib bering. Sochingizga qilib bering. Ha, mana bunaqa hop. Ya, soch bo'lmaydi. G'alati bilasan. Nimaga? Ma'nosi bor. Ha, aka, oxirgi ko'rdik, sifatli efir. 18 yosh bor biz. Rahmat. Nima qildingiz? Nimadir efirda dedilar, o'shani eshitaman. Anvar aka, muxlislari Kirdi efirga. Ha, o, rahmat, rahmat, kattakon. Qayerga urma? Bo'lsam. Qara, man senga aytdim-ku, oshib ketib qolsa mandan emas. Ikkisida o'tiradi. Uch telefonni qotib qoldi. Dilora sevishingizni xalq bildi manimcha. Manimcha o'zim bilmadim. O'rtoqlar bekitib yurgan narsamizni deyman. Xorazmga kelasizmi? Albatta. Alimardon aka, qansiz? Ko'zi ko'rinmay qoldi. Voyga. Aka, maslahat bering bizga, 22, 23 yaxshimi? O'rta topib qoldinglar. Hamma narsa so'radilar. Alimardon deb bering dedilar. Alimardon aka deb berdi. Alimardon aka yaxshimisiz deb bering, yaxshimisiz deb berdi. Hozir Alimardon aka ya подпись bo'linglar dedilar. O'shanga Alimardon aka, qanisiz? Yana nima tilaylaringiz bor? Munojat deb bering. Anvar aka, hamma новый guruh omad. Rahmat, rahmat, kattakon joningiz sog' bo'lsin. Anvar aka. Gaplashib o'tiringlar. Hayotda ko'rgan chiroyli ekansiz, voy, rahmat. Sizlar вообще go'zalsiz. Bir minut. Чё там? Yaxshimisizlar, charchamadinglarmi? 24. Kulishingiz Vikiz o'xshirkan. Kulishingiz Viga o'xshirkan. Vi kimida? Shani sezib, sezib. Vi kimida? Tekan. Texon? Bayramlarda dam olish. Kimni aldayapsizlar? Rostdan. Nimani aldaysiz? Rostdan. Брат, вот mana qara. Qani bitta kulib beringchi. Ha, to'xta. To'xta. Anvar aka. Qarang bo'lib turibsiz. Qochi. Bularga san mandan yuraysan. Ana. Chorxon bor, xudo qiladi. Tak, salom Faxri aka, chaqirib tabriklaman. Tashlagan muxlislar, rahmat kattakon. Ne? Post qo'ying. Endi qo'yaman. O'rtoqlar post Yaqin yoz. Hali qo'yadi bo'lsa. Qo'ymaganmi hali? Nechida qo'yasan? Niya, tushib oling. Hali tushib oling. O'rtoqlar postga rasm qo'yiladi. Вообще нереально aktiv bo'lib tashlanglar tug'ilgan kun uchun. Sizlar ham подарка bo'lsin shu. Вот. Qor yog'yaptimi Anvar aka? Yo'q. Yo'q, biz lekin tashlab нереально. Mana degani? Viga emas, RM yo'q. Ha, Viga emas, RMga o'xshaysiz. To'g'rimi? To'g'ri, RM o'xshaysan. Siz ishoning. Men birinchi ko'rganimda sizni ko'rdim. Anvar aka ko'pamiz sizdan. Yo'q, ekraning bor-u. Mana bundoq. Semiz ko'rdim. Boshqacha. Ha, ekran G'alati bu. Artib tashlabdi. Artganmi? Aha. Chigara. Ishini. Anvar aka video Qo'yinglar. RMga o'xshamas, o'xshamaysiz. Bo'pti, mayli. Bu temani yopamiz, давай, endi savollar bor. С днем рождения, спасибо. Dilora keladi. Yangi qo'shig'imiz yangi yildan oldin chiqsinmi, yangi yildan keyinmi? Вот sizlarga savol. Qaranglar, YouTube'da qilmas ekanman прямой. Nimani? Chiqmay qo'ysin. Ne? Undan ko'ra post qo'yaman, o'shanga kirib layk bosinglar. Anvar aka, qachon Midisga kelasiz? Midis. Так, я наблюдаю за вами в России. О, спасибо большое. Sen Koreyaga bormaysan? Tez boraman. Kontent degani. Nimaga? Kontent degani. Hop, bora olaman. Birga kontent degan. Hozir qanaqa boraman? Chaqirsa bora olaman. Yo'q, hozir zo'r trend bor. U Koreyadan bundoq qiladi, sizdan bundoq qiladi, undoq qiladi. Yo'q, anaqa narsa qilgan, u Koreyada tursin desa, rasmini bundoq qilganda, keyin bundoq qilgan endi. Uni olganmiz. Ya'ni Ochiq. Уже trenddan chiqamiz. O'zing bilasan. Ideya berishga ham qaradi. Toshkent qaysi tumanida turasiz? Yangi hayot. Yangi yildan Qo'ya bilan olgan qiling. Gaplarim oddiy. Ha, olganda. Нравится. Нравится. Ha, daramaylarda ham qiziqasiz. Ko'raman, ko'raman. Bir 10 tadan sal ko'proq ko'raman. 100 000 dollar. Ular admin nima 200 000. Qolmadim. 1 kun ichida 600 000 bo'lgan. Rayhonni ko'rsatsin. Hali закрыть akkaunt. Eksklyuziv. Qo'yganman. Mana, buni ham ko'rsatib qo'yaman. Turibdi, завтра degan. San rosa so'rashyapti. Ko'zini qisishini. Chiqarib yuborganingda postingdan yana qaytardi. Mana bu yoqda sochim. Bitta zonasida, bitta zonasida. O'rtoqlar, tez skrinshot qilib olinglar, ketdi rekka mana shu narsa. Tez skrinshot. 3ga 1 skrinshot, ket, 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 запись экран. Rek mana shu narsa, 100%. Telefonni o'chirib. Telefon akasimiz. Akasidan. Rek. Mana shuni olinglar. Faxriy kelajak aziz bo'lsa, nima sim qo'yasiz YouTube? Nima, hali unaqa narsalar o'rganmayapsiz. Nima bo'lsa? Chaqirgan emas. Ko'rdinglarmi? Ahamiyat bergan bo'lsangiz, faqat so'k. Sizlarni o'yladim-da. Qaysi birdan? Qaysi bir nima? Yo'q ekan. Xo'jayinchilar yetmagan. Bo'yicha shundan. Dildor ne kelmayapti? Dildor съёмка da. Nomeringizni bera olasizmi? Dani hozir. Просто закрыть qo'yaman. Muslim opa, qalaysiz? Yaxshi. Tabrik yoqdan Mustayiniki. Xullas, menga kimdir endi уже katta состав. Детский состав. Ular уже qariyalarni состав i ular. Ular bilan oladi. Прямой da o'tiribdilar. Прямой da o'tiribdilar. Muslim opa, qalaysiz? Yaxshimisiz? Самая красивая. Пути, пути. Ha. Так, nimadir aytmoqchi edim. Esimdan chiqib qolibdi. Qaysi daromadni ko'rgansiz? Xo'p. Ko'rganingiz bilan rahmat. Так, men eski, esladim, bo'ldi. Xullas, qaysi kimdir, qaysidir muxlisim akasi Jamilaga sovg'a jo'natdi. Типа manga. Olib keladi, ko'ramiz o'shani. Niki nimaga? Bilmayman. Man kelsin, ko'rganmiz. Sizni juda yaxshi ko'raman. Qarang. Kimdir jo'natgan bo'lsa-da, ichini kimdir qo'ysa, maymun turgan bo'lsa. Shuni aytib turaman. Aka, choy ichib Alo. Ya, Munyani ismi nima? Ya, Munyani ismi Munira. Dildora. Xunuk etdingiz. Nimaga? Faxriyor, salom, salom. Zaryaddan 3% qoldi. Bir bo'lsa tugataman. Qo'ydimda. Qancha qildim o'zi? O'rtog'im сразу qo'ydi. Qaysi o'rtog'ing? Ay, qarangizni bering. Salom, Faxriyor aka, uyga juda o'xshaysiz. Dildora opa qachon keladi? Hozir yo'lda ular. Qarangizni bering. Aytmaydi shular. Shu sizlar gapirdinglar, Rayhona asab buziladi. Dildor, qalasan? Shu yerdami? Nima, Dildor? Fikrlar bo'ladi. O'zbek qizlari. Kelishgandan keyin Dildor qo'liga beraman. Odam saqladi. Yo'q, nima aytmaydi, bir marta. Прямой o'chirmang, ilojim yo'q, zaryaddan 2% qoldi. Молодец. Siz uchun. Ana, Gaplasha olishmayapti-da, o'shaning uchun o'chirishimga majbur bo'ldim. Olgan choynak bilan anaqa olib beraman. Ichgingiz kerak baribir. Mana limon choy aytyapti. O'rtoqlar, mana limon choy olib beraman. Men sovuqchasi gaplashyapsan, bunaqa narsalar bilan. Yo'q. Nilufar, Qashqadaryo. Bormi? Yo'q. Qashqadaryoliklar bor. Qarang, qo'limga qo'yib iching. Hop. Так, tel qilsak ko'tarasiz, конечно. Gaplashib ham o'tiramiz. Hozir qilinglar, sevishamiz. Alimardon aka, nima deysiz shu? Так, Alimardon aka, nima deysiz shu fikrga? 20 sekundlar qoldi. Xullas, post qo'yaman. Зарядчик. Давай, tayyor turinglar. Где-то 10 da qo'yaman. Alimardon aka, aktiv bo'ling, aka, sizdan komment kutamiz. Go Faxriyor. I love you, Gospod. Hammaga kattakon rahmat. O'sha bir bo'ladi hozir. Oldindan xayrlashib qo'ying. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Hammani yaxshi ko'raman. Tabriklar uchun rahmat. Yangi taronalar bizdan kutinglar. Yangi yildan keyin. Tarona boshlovchiman. Gapirish aytaman, Reklama qo'yib. Hammasi bor edi. San yangi chaqirgan bo'lsa. Hamma topshiriq sanda bor, yaqin bilasanmi? Men qarang, hali yozib bergani bo'lmaydi. Men she'r chaqib bering. Ana nima ko'ring, нормально ishoning mana. Bundan слабый надо. Kim? Barobar. Хорошо. Men yozmayapman, to'g'ri, lekin bundan слабый. Sizningcha Tim naqd ko'rdim. Bo'pti, qoldi. Nega yangi qo'shiqlar bo'ladi? Ha, bo'ladi. Shoirga pul bermaslik. Xullas, xayrlashdim. O'shaning uchun Aka, aytilish manerasi hali bir bo'lmadi. Ikki tamom ketadigan. I love you, iltimos. Boshqacharoq. Primo, ana shaqang chiqsa bo'ladimi? Bola, hozir anaqa. Keyin qanaqa ko'rishadimi? Вокальный qo'ygan. Postga qo'yiladi. Yoki сохранить qilib, anaqaga, YouTube'ga qo'yishing kerak. Qanaqa сохранить qiladi? Xayr, o'rtoqlar, xayrlar. Hammaga.